15 sotiklar mana tuxum so'lib turibdi. Mana yerda ziyofat bo'lib turibdi, mana otizni ustida kichkina bo'lib, законный. Hammamizin tuxumlarimizni uydagilar uyda. Bacanam yaxshilab tushirmi? Yana. Qaraqaç. Mana. Buyog'indan, buyog'indan. Muratang tuxum so'yuvchi. Hozir kim yerini so'ydi qani? Ha, Olim akang so'ydi. Olim akang. Ularni moli so'ydi. Ha, shu tashkillashtirib o'tiribsizlar bu. Va, Emre Kurban'ın bağaları değil. Yana. Qurbanı bağladı bile. Emre akang o'zi bo'lmasadan bag'alarni yuborib qo'yaveradi mana, xabarlashaverasizlar. Qara yog'i sen tezini olaveradi. Olim aka, nechik so'yuvchilar законный mi? Zo'r, gap yo'q. Ha. Derini ham shularga so'ydirasiz. Qutlapaqning bolasi Hamra og'ayli, ham bir qarindoshimiz, qudamiz. Shuning gruppasi yaxshi sevadigan tuxumdi. Yana. Sen tezini So'digana olaverasan. 1.800 da sevadigan. Sen tezini olaverasan mağanı. Yana. Ziyofat bo'lsa uyga olib qo'yardi. Murat Qarag'ash ham qo'lidan dard ko'rmasin. Buday, Xudoy 2 kilodan sevadi bu. Ova, ikkiladan so'rama, kechib ketdi. Kechigi bilan. Ha, shunday. Qishloq hayoti. Ko'rganlar like bosaverasizlar mana. Turkiyadagilar, Rossiya, Qozog'iston. Mahmudcha bu yoqqa so'raver, kukuruzda bu yoqqa. Hozir 15 sotiklar tushirdim mana. 15 sotik mana. Samasang olmaydi. Kısa hayatından taşa yaxşı mı? Ha, qishloq hayoti deb zakon chiqarib beramiz buni. Bo'lasa pul. Ha, Zakonning nilama? havo. Olim akang Yana. Ya shu yerdan o'zi qurib ketsa quvonadi. Ha, shunday. Kamerani yukligini Oldinga Oldingmi baja? Uydagilar uyda. Mahmut yaxşı gitti. Ketdimi? Bas esa. Hozir yiveramiz. Bajar bajar desa qarab ichmaysan. Az kelemenlerine nilgi tegak kireydi. Yag'ay kerakmidi? Sen kechang bilmabsan. Zar yo'q, zar yo'q. Buni o'zi kelganini bilmabmiz. Yangaldandan dasturxon tuzib bersin. Yag'ay unda etmasin. Ey. Buni o'zi kelganini Ochil dasturxon. Zikashda suv oz mana. Yaplarda suv bor. Qara, Bu yoqqa qoldirib o'tirma kerak inshalloh. bu yoqda Ya bu o'zi qurib ketsa-da quvonadi bu yerda. Mahmudjon qani? Palvosa bor. Bo'ldi mana. Oldilaman.